assalomu alaykum azizlar bugun sizlar bilan yuzimizga maska tayyorlaymiz bu maskamiz ajinlarimizga qarshi ajinlarimizni yoyilishiga yordam beradi buning uchun bizga kerak bo'ladi bir dona tuxum va bodom yog'i e, istasangiz achchiq bodom yog'i e, istasangiz shirin bodom yog'i qaysi birini topsangiz qo'llanamiz va bizga kerak bo'ladi aloe vera geli boshladik bo'lmasam biz hozir bizga tuxumni sarig'i kerak bo'ladi tuxumni sarig'ini ajratib olamiz biz de kiren Aloe vera gelidan bu küçük kaşığımızda, çay kaşığımızda bir kaşık tatlı kaşığı değil mi bunun? Bir kaşık koşamız. bodom yog'i manda shirin bodom yog'i bundan bir qoshiq quyamiz va yaxshilab aralashtiramiz tuxum sarig'ida vitaminlar bor aloe gelimiz bo'lsa ajinlarimizni yoyilishiga yordam beradi yog'imiz yuzimizni namlantiradi oziqlantiradi hmm. Şimdi bunu yüzümüzde sürtüyoruz. Ben çok kem yok, kolumda sürtüyorum. Hı -hı. Bu fakat yine yüzümüzü çünmez, boyunlarımız, e, kollarımızı çünem. Acınlarımızı, boyunlarımızdaki acınları yoyadır. E, Acınımız yok, hazır. Peki. Olduğuna alışımız gerek. Elbette. Uh, Broide, omakte, se spolat. agar bu aloe vera dan allergiyasi borlar oldin ozgina qilib foydalanib ko'ring agar allergiya qilmasa suvdan foydalanishingiz mumkin

mana azizlar surtdik 20-15 daqiqadan so'ng iliq suvda yuvib tashlaymiz agar e, ramoshka bo'lsa ramoshka suvida yuvsangiz ham bo'ladi ko'k choyda yuvsangiz ham bo'ladi e, erinib shoshilib turgan bo'lsangiz iliq suvda yuvib ketishingiz mumkin mana 15 daqiqadan so'ng yuzimni yuvdim Ha, juda ham yaxshi effekt berdi sizlarga ham tavsiya qilib qolaman sizlar ham uy sharoitida tuxumni sarig'idan oqidan yuzingizni oziqlantirib foydalanishingiz mumkin kosmetologiyaga bora olmaydigan, uyda o'tiradigan ayollarimiz uchun uy sharoitida eng oson va eng qulay usullar hammani uyida bor narsa agar aloe vera olmasangiz aloe vera gelini top olmasangiz aloe gulni o'zidan ham qilishingiz mumkin agar aloe gul ham bo'lmasa faqatgina tuxumni sarig'i ozgina u bodom yog'i yoki zaytun yog'i yoki boshqa yog'lardan foydalanishingiz mumkin har xil yog'lar bor aptekada sotiladi tavsiya qilib qolaman sizlarga ham yana ko'rishguncha xayr omon bo'ling